Avtodastyor kanalida Nexia 1'da injig'i kelib qoldi, akalar. Nomerlarni qaranglar, mashinani turishini, бордовый цвет da, holati ideal, akalar. Чехол lari yangi, Malibu rul, Lasetti tablo, Pioneer magnitofon, mashina avtomat коробка, akalar, bunaqasini ko'rganmisizlar? Holati ideal, yurish turishlari, motor ходовой коробка ga 100% bas, 200% javob beriladi. Salon holatlari вообще ishkaladi, Pioneer magnitofon, orqada Pioneer kolonka и uni orqasida bagajda original сабвуфер largacha установка qilingan ekan. Holati ideal, yurish turishlari, motor ходовой коробка ga javob berilaveradi, avtomat коробка, to'rtta balon yangi qo'yilgan, опорный disk колодка larigacha almashtirib yuborilgan, тормозной sistemalarigacha boshqa mashinaniki, gidravlikalarigacha boshqa mashinanikini установка qilingan. Xullas, minadigan holatda metallarigacha bor mashinani, akalar. Faqat Avtodastyor obunachilari uchun 4450 dollardan ozgina yo'lda qilib beramiz. Nomerni pastda qoldirdim, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.